Assalamu alaykum. Kitap o'qishmon beri avlodlar tor betiga xush keldingiz. Diqqatingizda marhum Abdushukur Muhammad Eminning Yorqin aslamalar nomli kitobiga kirgizilgan Men va mening xalqim nomli asarning davomi. 3-bob. Yoshlik qalbi tang quchar ikki otash muhabbat, biri söygü, birsidir elgi kütken hürriyet. Abdur. Qaraqul. Çoğ dadam İbrahim Hacimning almaliq qo'ylisi. Çoğ dadam çaşları uşaq örilgen ve yeşi 16'larga kirmagan bir qizni boshlab o'yliga kirdi. O'ylada İbrahim Hacimning Anarxon ve Zununxon ismli iki ayolidan bo'lgan o'g'illari Abdullah ve onun yaqindala nikahlangan ayoli Saadetxon, Abdurahmon, kichik o'g'li Ablimit bilan qizi Sopira marbiyalar, uy boshqurdigan Molla Anam ismli pishqadam ayol ve Zununxon cho'ng anamlar kashki g'izodan yongan vaqt edi. Anarxon cho'ng anamiz bilan cho'ng dadamning Abdukerim degan kichik o'g'li va Hamragul degan kichik qizi Qashqar otishda turadi. Cho'ng dadamning o'ttiranchi o'g'li Muhammad Emin Abdullah Rozbaqiyev mustaqil polkada bosmachilarga qarshi otlanib ketgancha kelmagan. Yeni ilib kirgan bu qiz husn jamoli va sharm hayoliqi bilan tamoqdan tarqilayotganlarni g'o'shmaq qilib qo'ydi. Qizlar yeni bir qurdishning kelganligiga qo'shal bo'lsa, o'g'illar o'zlarini adabli ko'rsatib, nemishqadar qizg'in, xayrixoliq ifodalagisi keldi. Zununxon cho'ng anamiz, "Hamro qizmi, voy jinim bolam" deb kelib, uni so'ydi-da, hozirlik yig'isi qildi. U xeyli qo'shoqchi edi. Cho'ng dadam İbrahim Hoji bu qizni ko'rmagan farzandlari bilan Molla Anamga bu qiz enisi, ya'ni ana boshqa Xo'ja Qosim qizi Hamro qizligini tushundirdi. Uydagilar İbrahim Hojimning Anjonga bu qizni olg'ili ketganligini bilatdi. Hamro qiz o kuni bir chaqda bu yerga kelganda uni qayiqqa selib Qaraqul bo'yida o'ynatgan. Uni qayiqda tashlab qo'yib, ko'lda uzundan uzun suv uzib, oxiri qayiq midrab ketib, suvga yiqilib tushganda darhol uni qo'lidan tutib elib, qayiqqa chiqarib o'ynatgan bir navra akisi Muhammad Eminni bu qarindoshlari orasida uchirta olmadi. Abdullah xeyli cho'ng er bo'lib qolgan. O tera periyum qilib bo'libla kelinchak Saodatni yetalab boqqa kirib ketadi. Ba'zida otqa minib elib, tarlab, ichib o'ynab keladi. O o'yin bilan o'tib, o'qishsiz qoldi. O nochi edi. Pat-pat so'qmatamga chiqib, zo'ngzib elib, balalarni chelishqa, hatto urushqa silib, jadal ovug'anda bir varqirabla to'xtatdi. O hech kimning o'zining so'zini yirmasligini xohlaydi. Jahanda iftixor xillari har xil bo'lganidek, bu uning iftixori bo'lsa kerak. 4-bob. Zakiylar to'plashgan zindan bo'lur Guliston, naq ahlilar jam bo'lgan gulzor, ba'ayni zindan. Nasir Xisrav. Anamning so'zlab berishicha, ota-onam men 2 yoshga kirganda Qashqardan chiqib ketishga majbur bo'lgan. Bu chaqda atam Xonjarab, ya'ni Mingteka ig'izi qatorliq joylarda eshak karvonlariga ortilgan to'qim kegizlarga rasxot va kichik qurol, o'q, dori qachilab, chet ellardan Qashqar tarafga kelayotgan kishilarga yo'l qo'ymagan. U madamin va shirmat ko'r parakandachiligining amdilatin tinchiyotgan ana yurtda qayta takrorlanishini xohlamaydi. Onun bilan billa Qashqarga to'plangan shuncha ko'p tilla, oltin kumushni uzun hesibdek xaltalarga qachilangan, xalqdan bulab to'plangan qon bilan tarni qurolliq atamanlarning, jumladan Uyg'ur atamanlarning chet ellarga to'shib ketishini cheklashga qatnashgan edi. Bu xalqimizning ko'p asrlik emgak meyvesi va kuch madorining kristali edi. Bu hal aynı zamanda Şingisayga yaqindan bo'lsa-mu, Qashqarda harakatlanib turgan Mahmud Sijongning g'azabini qo'zg'agan.
Natijada Jungo kommunistlari ta'siridagi Liu Siling degan kishi orqali tayyorlanib, usti kigiz bilan etilib tayyorlangan yuk mashinasi bilan ota-onam bilan men Qashqardan Urumchiga qarab yo'lga chiqqan. Aqsu valisi Niyaz Dotay otamni qizg'in kutib olgan. Bu qitim ota-onam yana bir qitim bir qancha yil to'plagan uy besotidan ayrilib qolgan. Bu chaqda Urumchining vaziyati boshqacharoq edi. Oktyabr inqilobi va Jungo demokratik inqilobining kuchli ta'siri vaziyatning taqozosi bilan Urumchida aprel o'zgarishi yuz bergan edi. Aprel o'zgarishi 1930-yillarning boshlari Xinjiangni ishki parakandichilikdan qutuldirib, Ikkinchi dunyo urushidan ilgariki ikki qutb kuchlarining jiddiy elishishida Xinjiangning jahongirlikka qarshi turib, Sovetlar ittifoqi bilan inoq bo'lish maydonida turishning muqimlashgan namoyandasi bo'ldi. Mayli Stalinning tarixiy xatoliklari yoki Xinjiangning hokimiyat sistemasi milliy tarix Shingshay tarafidan egallangan bo'lishidan qat'iy nazar, tarix bu qadim g'arbiy diyorga tunji qitim sotsializm havosini elib kirdi. Buningsiz Xinjiangning Ikkinchi dunyo urushi va urushdan keyingi yillardagi vaziyatini tasavvur qilish qiyin. Bu chaqda Urumchida Jungo kommunistlari va 3-internasional bilan Sovetlar ittifoqidan kelgan ziyolilar ishladi. Ular yerlik millatlarning ziyolilarini tarbiyalashga, bir qancha turkum o'quvchini Toshkentda o'qitishga muyassar bo'lishdi. Sayfiddin akam shularning qatorida edi. U Urumchi xalq bog'chisida Toshkentda o'qib qaytgan o'quvchilarni qarshi olish yig'inida o'quvchilar nomidan so'zlagan. Bu ishlarni keyincha menga uning akasi Abdulhaq akam so'zlab bergan. Atam Urumchida Uyg'ur madaniyat oqartish uyushmasi va sanoiy nafisa qurilishiga faol qatnashgan. Bu uyushma hozirgi Nanmandagi Xon Tangri jamiasi, ya'ni ilgariki cho'ng masjid yanada edi. Onundan keyin o'lkalik moliya nazoratida Nozir Jubin, ya'ni Mavzuminning yanada mufattish bo'lib, keyin Cho'chakda moliya idora boshlig'i bo'lib ishildi. Uning kommunistlar bilan tushgan surati hali menda saqlanmoqda. Atamning aytib berishicha, u Sovetdan kirib Yan'anga to'shiladigan aeroplan va qurol yaroqlar liniyasini daxlisizlantirishga mas'ul bo'lgan. Bu vaqtda uning qo'l yozma tarjimonimi qo'limda saqlanmoqda. Men G'ulja bo'yni kesik mahallasidagi cho'ng tog'am Shoh Hojim qorosida bolalar bilan o'ynab yurgan chig'imdan boshlabla o'z xotiramni bilaman. Keyin Cho'chak klubida lotereya bo'lganligi, rangdor elektr chiroqlari va biz o'ltirgan Palta Bayev qorosining palampaylik baliqxona uylari, yan qorodagi yiqilg'i uchun tomg'i chaplab quritilgan kali teziki pomzaklari, mening 3 chaqiliq balalar velosipedi bilan baliqxona peshayvonidagi o'ynab yurishlarim, Bulg'archa tag'am Abdullaning oq arg'amoq eti hali ham esimda. Cho'chakdan Urumchiga xizmat o'tkazgan otam bir qitimliq g'arbiy zoldagi yig'inga qatnashish bahonasida Shingshay turmasiga tashlandi. Bizning Urumchiga ko'chib kelishimiz Xinjiang vaziyatidagi burilishning, ya'ni Shingsayning ilg'orlikqa nisbatan osiylik qilishining boshlanganligining natijalaridan biri edi. Otam 1939-yilning oxiridan Xing Duban o'rniga Wu Jungshin kelguchi bo'lgan 4-5 yil ichida 4-turma, ya'ni hozirgi Abnum rayonlik xalq hukumati organining o'rni, 2-turma, ya'ni hozirgi Urumchi shahar Tangirtog' rayoni xalq sud mahkamasi va qatnashni nazorat qilish atirtining o'rnida yotdi. Urumchida men maktab oldi yeshim va boshlang'ich maktabning 5-sinfigacha o'qidim. U chaqda Beyman, Nanman, Dongman, Dashiminda shahar darvozalari va ularni tutashtirib turgan shahar sepili bor edi. Hozirgi Sanshixon atrofida tashlangan yana bir sepil bo'lib, darvozi yo'q edi. Bu ilgariki Uyg'ur shahari sepilining qoldiqi edi. Shahar yo'llari deganda muhimi hozirgi avtobus birinchi yo'lni nazarda tutadi. Daryoda suv oqadi. Qish kunlari kang ketgan yaltiroq muz qatadi.
Şəhər koçalarida atlıq çanı maňatdy. Mən çanı bilen anamga qoşulup, hazırkı Üçtaş, yani Sendonbeyga mehmanga barganlygym esimde. Ätiyaz kelişi bilenla koçalarda bir mezgil lay patqa qaynaydı. Koçada tütçaqlıq rekişçiler bolatdı. Kişiler yazlıqı ötük, qışlıqı piymi kiyişke mecbur edi. Bizning öyümüz dəstəbədə Xotan məscidinin odalıdı edi. O yerdə 2 qavatlik öy bolup, biz üstüdə olturaddıq. Aslida peymixana bar edi. Bir aralıq 2 yanda 2 öy bolup, bu öydə Milton namı bilen çağırıldığan pakar qunduz rənglik küçüküm bir qoğunak, bir ağmı xanım bar edi. Şu çağının medeniyetimi yoki ata-anamның Sovetdan kelgenden keyinki adetimi öy pakiz, orunduqlar axraqlar bilen qaplangan, derizlerge perde, tamga uzun zincirlik asma saat bekitilgan edi. Öyümüzde Fatifon bolğanlığı esimde. Men yalğız persent bolğaşqa qoğunak qapasda ağmıqan kichik zincir bilen töşüklük bir korida Milton bolsa özüge yasap bergen kichik sanduq öyde turatdı. Bu mahallede ayet olganda munacet oqulğını, sanayi nəpsədiki Abdügül isimlik sonayçının 4 çaqlıq rikşiga nağrı sonay oruntup, roz Ramazanda Ramazan eytip keldim işkenge, Xudayim bala bersun büşkünge deb sonay çalıdığanlığı esimde. Men atamның türmege kirmegen çığıda öyümüzge meşhur efendi, yani Mansur Roziyevning kelgenligini bilimen. Atam türmege kirip ketkenden keyin anamni ko'zdan yo'qotish uchun öyümüzge 2 qitim o'g'ri kirishga tamshilib kiralmaganligi esimde. Bir qitim heliqi peymixona ustidagi uyda tunda Milton küçük birdam deriziga esilib, birdam uxlayotgan anam bilan manga kelib g'ingshib, tatilab uyg'otib, bizni bu ishdan xabardor qildi. Deraza sirtida hapilishib atgan 2 kishini qorong'u uyda turib ko'rib qoldik. Ular chiroq yenib, neriqi uyimizga ko'chirilib keltirilgan qo'shnilar chiqqandan keyin g'oyib bo'lishdi. Yana bir qitimliqi mundaq bo'lgan. Anam meni Shamga avatganda, men isrofchilik qilib bir dojna sham ilib ketdiman. Uyimizde Razixon Acham namlıq bir ayol qo'nib qolgan. Kechda deraza taraqshib qolganda men uyg'onib ketib, onamni uyg'otibdiman. Shundan keyin sham yondirib, toki tong atqucha shamni ulab yondiribdik. O'g'irlar shamni hozir tugaydi deb toki bomdod namoziga arzon tovlanguncha saqlab turib, ondan qochgan. Bu 2 qitimliq o'g'irlikning siyosiy orqa ko'rinishi borligini anam tahlil qilgan edi. Atam türmege kirgandan keyin anam bilan necha 10 qitimliq so'roq qilinishqa men birga qatnashdim. So'roqqa aniq ma'lumot ololmagandan keyin atamning cho'chakdagi akisi Abdulla tag'amni elib kelishdi. O yavaş adam edi. Onun Dongmin sirtidagi bir 30 yoshlikda yesivelek, yani bäsay terishqa selinganligi esimde. Bu joy taxminan hozirgi tantarbiya sariy o'rnida edi. Atamni ko'rish uchun 4-turmaga va sepillari bor 2-turmaga borganligim esimde. Atamni ko'rish uchun anam bilan Shved doktorxonasi, ya'ni hozirgi xristian ibodatxonasi yenidagi bir qo'roga mehmonga berib, o'giziga chiqib, bu mahbuslar doktorxonasi qo'rosini ko'zatganim esimde. Men pat-pat 2-turma yenidagi Qinghuangmiao butxonasiga baratdim. Hozirgi Shinjong teatrxonasining o'rni bo'lgan butxonaning darvozasi ustida chakchiyib turgan 5 oq tikandek bir but bor edi. Butxona qo'rosi usti yepilgan bo'lib, u yerda changchilik qo'yiladi. Bu mening changchili bilan tunji tonishishim edi. Vaholanki bu yerga dadamga bo'lgan seg'inishim bilan baratdim. Men Urumchi Xotan masjidi yenidagi boshlang'ich sinfda, Aq masjid qo'rosidagi boshlang'ich maktabda, Buloqbeshi mahallasida
5. boshlang'ich maktabda boshlang'ich tarbiyaga ega bo'ldim. 1-sinfdan 5-sinfgacha sinf atlab o'qidim. Ba'zi bir illiqlarni bir qancha oydala o'qib tugatdim. Ko'pincha vaqtda o'rganish boshlig'i bo'latdim. Nutq so'zlash musobaqalariga qatnashatdim. Bir qitim g'arbiy zalda nutq musobaqasida mukofot olgan kamput xaltasida omadi bo'lsa chiqadigan yana bir kamput xaltasi elish qog'ozi chiqqan edi. Savodoshlari bilan Shuimogo, ya'ni tugmanlik jilg'isiga Shuimogo arshiniga chiqqanligim esimda. Shuimogo o chaqda bir cho'plik jilg'i edi. Shingsay oilasining ichadigan suyi 2 atliq askar qo'qdigan harvada to'shlatdi. Urumchidagi o'lkalik Uyg'ur uyushmasi klubida erlar o'ng chet o'tirdi, ayollar so'l qo'l tarafda ayrim o'ltiratdi. O'ng tarafda pochtxonasi bor edi. Men g'irib sanam operasini shu yerda ko'rgan. Anamning aytib berishicha, shohona kiyimlarni Vang avlodlari saqlagan kiyimlardan oriyat elib ishlatildi ekan. Urumchida Zirib Qariya hojimning, Abdulaziz Mahsumning, Nasir Bagning, Kerim Hojiboyning, Kakin Axunboyning, dadam bilan bir navra, keyincha Jungo Xalq Ozodlik Armiyasi 13-diviziyasining qo'mondoni, Abnum rayonining muavin raisi bo'lgan Muhammad Iminov akamning uylari esimda. Vaqtning o'tishi bilan turmushimiz qiyinlashdi. Anam kiyimlarini andizi qilib tikkichilik qilishga boshladi. U yaxshi tikkichi edi. Uning muzliq quduq beshidan suv elib kelib etib, yiqilib yotganligi, non yiqishi, kir yuyishi. Men o'pka yallig'i bo'lib, birinchi doktorxonada yotqidimda, doim billa yetib, duo qilib yig'laganlari esimda. Bir kuni maktabdan kelsam, uyda oq ko'nglik kiygan bir kishining turganligini ko'rib qoldim. U meni quchoqlab, ko'zlaridan mo'ldir yoshlarini to'katdi. U otam edi. U turmadan qochib chiqqan edi, ammo qonunga to'g'rilab qochib chiqqan edi. U yolg'iz kamerada 4 yil yotqashqa o'z-o'zi bilan so'zlashib, dastlabida bir zamongacha og'zi midirlab turgan. Uni bo'ynidan esib qo'yg'ashqa bo'yni yerilib, jiranglab doktorxonaga elib berilgan. Shu fursatda Shingsay ishkeriga qaytib, o'rniga Wu Jingshan kelgan. Shu chaqda jamoat arbobi Qosim Qurboni, ya'ni Qosim hojim kepil bo'lib, Muhammad Ibrohim degan kishini turmadan elib chiqqan. Bu kishi keyin Xinjiang universiteti adabiyot fakultetining o'rinbosar mudiri bo'lgan Uyg'ur ziyolisi, adabiyot dotsenti bo'lib, atam Muhammad Ibrohim bilan o'xshash ismlik bo'lgan. Shu chaqda Qosim Qurboni kepil bo'lgan kishining qutulib ketishi shubhasizligiga ko'zi yetgan atam mahbus bo'shatquchining Muhammad Ibrohim bo'shanding degan so'zni anglabla turmadan chiqib ketgan. Bu patparaqchilik vaqti edi. Dadamning bo'yni totuq edi. Men turma azoblarini so'rg'inimda u zot aytmagan. U o'g'lim, sen kichik, umuman dahshatlik. Anlagandan anlamaganing yaxshi, deb javob beradi. Dadam qochib chiqqan kuni anam bilan maslahatlashgan. Anam shu kunila Muhammad Qori ismlik bir savdogarni boshlab kirib, hamma uy bisotini ko'tara setib, Qashqarga jabdundiq. Muhammad Qori 1950-yildan keyin Dönkörik magazinida chamadan tasma sotadigan perkaschi bo'lib ishlaganda meni to'nib, shu chaqdagi ahvolni so'zlab berdi. Keyincha men uning uyiga berib, balalik vaqtimdagi uyimizdan qolgan narsalarni ko'rib kelgan edim. Biz Tangyormasda Qaq sarayi, ya'ni Turpan sarayi, hozirgi Dönkörik Tungan masjidi udulidagi ustiga soyivon qilingan harvi bilan Urumchidan chiqib ketdik. Qashqarga borgacha o'tgan 95 kunlik safar o'smirlik qalbimga mangu unutilg'isiz iz qoldirgan edi. 5-bob. Himmat kamirini bog'lagan hamon, cho'mula yengadi sherni beguman.
Abduqodir Bedil. 3 kishilik oilamiz to'liq xush edi. Ata-onam nimalarni o'ylaydi, bu menga ma'lum emas. Ammo ular hamma ro'zg'orini qo'ldan chiqarib, o'zlarining didorlashish qimmatiga erishganliklariga xushal va bu visol zavqining xotirjam davom qilishiga orzumand bo'lsa kerak. Bu chaqda Elida mashhur 3 viloyat milliy inqilobi portlagan va janubda inqilob bo'ronlari kuchaygan edi. Ular ana makan Qashqarni yangi inqilob muhiti ichida deb tushungan bo'lishi mumkin. Chunki bu konkret ahvolda ular o'ylanishi lozim bo'lgan bevosita va markaziy masala edi. Men bo'lsam, usti kigiz bilan yepilgan, orqa tarafı etik, oldiga parda tortilgan bu harva uyimizdan xo'shal edi. Bizning bir oypoltimiz va 2 nayzimiz bor edi. Shu chaqda Sesiq ko'l deb ataladigan ko'ldan suzib elingan nayza qatorliq jang qurollari to'mirchi yaymalarida ko'plab setilgan edi. O shu chaqda tepilgan bo'lib, har holda oldingi asrda biror mag'lub bo'lgan qurolliq kuch tarafidan tashlangan bo'lishi mumkin. Biz bu 2 nayzini oqartib, yog'ochda saplab qo'ygan edik. Men harvidan naganda pastga tushsam, uni elib olatdim va harvi minib ketsa, cho'l jazirida qo'rqib, aldirab tenib, harviga qarab, varqirab yugurib chiqib olatdim. Bu qitimqi safar mening ayni yillardagi o'z xalqim bilan keng Tarim vodisi ko'li va bo'stonliqlari bilan bevosita tanishish fursatim bo'ldi. Harvikesh oq yuzlik, semiz kelgan, oq talpaklik Ro'zaxon degan kishi bo'lib, payzibot xushovatliq edi. Harvimiz bir ot qo'shilgan, seriq so'gatdan egib yasig'an agmichaqliq yar-yar, ya'ni qanqan harva edi. Hozir o'ylasam, u O'g'izxon harvisi, egiz qanqiliqlar harvisi edi. Harva o'qi uzun edi. Esimde qilishcha, Bugür atrofidagi Yaman o'tang degan joyda hamma harva o'q yo'tkashga majbur edi. Hozir o'ylashimcha, o chaqda harvalar xuddi poyezdek relis, ya'ni katang ichida chaqlar mingib, o'yilib, ketib ketgan cho'nqur yo'l izida mang'atdi. Uzun o'qliq harvalar, qisqaroq o'qliq harvalar mangan katangda mang'almag'ashqa Urumchidan Qashqargacha bir qitim o'q almashtira oladi. Bu ehtimal Saidiya xonligi bilan Turpan Chalish Yunusxon aka-ini hokimiyatlari yoki uningdan ilgariki yo'l boshqarish qoidasi bo'yicha davom qilgan bo'lishi mumkin. Buni Qaraqallar Islomiyati bilan Kusan, Idiqut, Mani, Budda, Arslan xonligi davridagi odat deyish mumkin. Har holda harvikashlar avloddan avlod odatlangan. Ro'zaxon bizni bozor kuni yo'lga elib chiqdi. U chaqda butkul Uyg'ur jamiyatida haftaning 7 kunida bir kundan bozor bo'ladi. Bu an'ana hali ham asosan davomlashyapti. Takliflik muharrardan. Bir bozor bilan bir bozor orliqi 18 potay yo'l bo'lib, harvada sahar yo'lga chiqsa, chush yoki degar vaqtida bozor rosa qizigan chaqda shu manzilga yetib borardik. Har holda 7 bozor manzilining sirtida shu kunki bozor bo'ladigan yana boshqa manzillar bo'ladi. Xayriyatliki biz Qashqargacha Kona harva yo'lida kunda bozor ko'rib mangdik. Bu amaliyotda asosliq Uyg'ur dehqonlarining etnik turmushini ko'rib o'tishga mumkinlik yaratib berdi. Hozir bir az esimdan yiroqlashdi. Bo'lmasa, men shu chaqda xotiramga Urumchidan Qashqargacha bo'lgan büyük baraqsan, hatto usti so'gat, bodra notalari bilan xuddi mapa harva lampisidek tutashgan soyliq yo'lda, Naganda, To'qayliq, tog' va jazirada mang'an hamma o'tang bozor nomlarini yozgan ham yotib olgan edim. Bu yo'l hozirgi mashina yo'lida qaqas cho'llikda emas, balki yurt ichida edi. Urumchidan chiqib, Chig'dan degan joyda tosh tizilgan uyda yotdik. U yerdan chiqib, Sayopoda yotganimizda o'rin ko'rpalarni kuchlik bo'ron o'rib
kechalab qiynalib shamol besiqqanda yo'lga chiqdik. U chog'da Tuz ko'lda ajoyib hayvon bor, hammani dam tortidi deyiladi. Hozir tuz ayirib butkul mamlakatga to'shiladigan bu joy u chog'da texi sirliq tilsimgoh edi. Shuningdan boshlab Yiroq kucha, Oqsu, Qashqarlargacha so'zilgan so'ngak yo'l zodi esimdan chiqmaydi. Bu so'ngaklarning to'lisi ot eshaklarning bosh so'nki va boshqa so'ngaklari bo'lib, chechilgan saman yoki saman yo'lidek tutishib ketgan. Oppoq so'ngaklarning parchalari toshlar bilan qo'shilib, cho'nglari cho'qchib turadi. Sayopodan boshlab ko'rinishga boshlagan so'ngak yo'l ko'rlidan o'tgandan keyin texmi quyuq va ro'shan edi. Har chaqirimda bir potay cho'qchib turadi. Davanching asli davan ichi yenida Yaqubbek qal'a gazarmasining qoldiqi bo'libmi ko'rlidan o'tgandan keyin uning toki Qashqargacha soldirgan mash'al tur, ya'ni potaylari turadi. Uningda muhofizatchi turib, Iroqdan xatar bilinsa, o't yiqib puchurib beriladi. Bu jangovar aslaha bo'ron yomg'iridan xaroba holiga kelgan. Aytilishicha, so'ngak yo'l Shingsayning olvan yostiqini to'shigan xalqning mushkul ijtimoiy ahvolini ifodalagan. Arvikash balki o'zi ko'rgan keyingi qatlamni bilsa kerak. Qaramoqqa bu so'ngaklarning nihoyatda ko'nillar bor edi. U Yaqubbek va uningdan ilgariki jung'arlar davridagi xalq hayotining bir shohidi edi. Balki texmi qadimki tarix ana shundoq o'tgandi. Karvan büyük, ya'ni Ipak yo'liga muhim mazmun bo'lib turgan bu so'ngak yo'lining keyingi qatlami haqida Harvikash mundaq ma'lumot berdi. Shingsay 6 shaharga olvan solganda ochliqning to'liq bo'lishini talab qilgan. Ochliq o'tkazib olg'uchi bag amaldorlarning to'lisi uni kam hisoblab kumush pul o'ndirishni o'ylagan. Yiroq yo'l, ussuzlik, ochliq, harg'inlikda Açlıq bozuluş, çechilishdan xalos bo'lish uchun har bir tog'arga normadan ortiq oshqachilaşqa, ularni juplab elishga majbur bo'ladi. Ularga yo'lda aldamchilar, o'g'irlar, muttahamlar uchrab turadi. Urumchida bo'lsa, ko'mir xonlari, dishan, ya'ni dehqonchilik maydonlari, tera, uchay mo'ylari uchun arzon, hatto bekarlik emgak kuchi izlaydigan muttahamlar ularga bevosita bo'lmasimi vositalik tikilib turadi. Natijada talay musafir, yetimchi yo'lda uloqlari o'lgan yoki ochliqni kam elib kelgan bahonada tog' orqasida qoladi. Urumchi va uning atrofidagi Uyg'ur aholilarining ota-bobolari bu yerlarda mana shundoq o'zlashib qolgan. So'ngak yo'l hayvonlar fojiasili emas, yana eshakchilarning qonliq ijtimoiy fojialarini aks ettiradi. Ular Uyg'ur changunglari ishchilarining manbasi bo'ldi. Ularning ota-ona, ayol, farzandlari ravoblarda kuylangan mungluq tarixiy hasratning qurbonlari bo'lib, qonliq dog' ichida ko'z yumishgan. Kichkimdala ansizlik, qoshqin hayot, otisi turmada va ko'plab so'roqqa qatnashish, ayni zamon ilg'or ideyaviy iqimining ta'sirida menda mushu eshakchilarga, ularning taqdiriga qattiq echinish va ko'yinish hissiyoti o'sdi. Men o'zimda buruq turmadagi qush, qattiq toshqa tegib turgan yiltizdek his qiladigan ruhiyat va yo'riqlikqa intilish, ona umid va ishonch qiladigan ishga to'yg'uning borligini sezatdim. Biz 90da qizg'ish kesakdan silingan kemir, ya'ni agma uyda qo'ndiq. Keyin kakliklik jilg'a yo'li jirasiga qarab yo'l oldik. Tog' orasida ikki harbida ketayotgan Qashqar yakanlik o'quvchilarni uchratdik. Ular o'lkilik Darul Mualliminni putkizib yurtiga ketayotgan o'quvchilar ekan. Ular menga azimat, cho'ng odamlardek gavdalik va bilimli ko'rinadi. Men o'zimning bilimsizligimdan ulardan tortinatdim.
Hozirgi Darul Muallimin o'quvchilari yoki universitet o'quvchilarini ko'rsam, endi bular xuddi farzandlarimdek yosh, not tal ko'rindi. Bu ikki harva o'quvchilari Janubiy Shinjang uchun birinchi ma'arif go'harlari va ayni Grek afsonalaridagi ot harvasiga tushgan quyosh ilohi Apollo edi. Shu chaqdagi Janubiy Shinjangda ulardan qimmatli tarixiy utuqni tasavvur qilish qiyin edi. Atam ular bilan tanishdi. Ular Shinsay Sovetlar ittifoqi va 6 buyuk siyosatdan yuz o'rgandan keyin qamalgan savoqdoshlarimning hasratini chekdi. Ularda inqilobiy ruh, demokratik xohish yalqinjab turadi. Nijodiyat ularning birdan-biri istiki edi. Atam bexatarlik tufayli ular bilan ko'mish o'tingigacha paranglashdi. Keyin kuchada uchrashishga va'dalashib ayrildi. Ular tezroq, biz bo'lsak bozor arlab mangdik. Og'i buloq, aslida Arg'u buloq deyilsa to'g'ri. Takliflik muharrirdan. O'ziga loyiq hikoyaga ega. O tar jeraliq bir Uyg'ur mahallasi bo'lib, tog'lar osmon talak qad ko'targan. Tog'larda tosh yerib, tog' tallari o'sgan. Kekliklar odam oyig'i yenida don terib yuradigan joy ekan. U yerda Xudoning sheri Hazrati Ali Shiru Yazdan otqa yem bergan. Duldulini sug'argan. Ujur Mazirim va Og'i buloq borliqi to'g'risida rivoyat bor. O'qirg'a o'xshagan uyuq tosh g'arbiy tosh qiyosi tegida turadi. Bu tabiiy hosil bo'lgan narsalar kishilar tasavvuri va rivoyatchiligiga ilhom beg'ishlagan bo'lishi mumkin. Bu muhim edi. Bu Tarjiraliq kent muqaddas nom sharifidan, o'g'ri qotildan xoli, tinch amon, mehmondo'stlik kayfiyati bilan to'lgan edi. Menimcha, rivoyatning chilliqini hamoqatlik bilan rad qilishdan ko'ra, uning ma'naviy ta'sirining unumdorligini oqilona muayyanlashtirgan tuzuk albatta. Shundan beri 40 yil o'tdi. Bu asnodagi o'zgarishlardan xabarim yo'q. Hozir bu joy tashlanib qoldi. Uning sahifada tilga elinishi munosib qimmatga ega albatta. Kumush, Ushshaqdal, Qarashahar, 10 yo'l, Boshagim, Ko'rla, Tim, Ashma manzillarida menga ta'sir qilgani Ushshaqdal, Qarashahar orasidagi Bag'rash ko'li va u to'g'riliq hikoyalar. Qarashahar daryosining ko'kish, tinch iqimi. Shahardan 10 yo'l nerisidagi o'tang. Boshagim yo'lidagi Zaylik to'qay kang dala. Boshagim daryosi yenidagi Tohir Zuhra beg'i va tog'dagi qabri. Daryo bo'yidagi tog' teriki yeniga urilgan bujg'ulliq shishidak toza tog' suyi. Ko'rlining yo'lida otliq 2 kishining otamni ko'rib, kayniga yenib uyiga mehmondorchilikqa elib berishi. Timdiki so'ngaki ko'rinib qolgan, putgo'shi sirg'ib oqadigan odam. Ashmidagi tog' teriki o'rab turgan buloq va uning oldidagi Oyshamxon langmanchi bo'ldi. Men 1950-chi, 1953-chi, 1957-chi yillari bu yerdan mashina bilan o'tganimda-mu, Ashma yana lag'man yedim. Hammasi bu yerni Oyshamxon langmanchi oshbuzuli deydi. Doim o'tir yosh va yosh ayollar tamoq qiladi. Ehtimol ular avlodma-avlod bu o'tangni obod qilsa kerak. Ashmidan o'tgandan keyin janub yo'li to'g'ri yo'nalish bo'ylab g'arbga ravon edi. Bozor manzirlari o'zining tipik ko'rinishi bilan qad elishga boshladi. Bozorlar Xinjiangning ichitilgan va bekinma holatdagi davrlarda izchil saqlanib kelgan iqtisodiy, madaniy, etnik, badiiy hayotining kuchlik ilhom baxsh bo'liqi edi. Uni bekor qilish to'liq hamoqatlik ekanligi shubhasiz. Bozorga qatrab tuzuk ishlamaydi, bu gap emas. Hozirgi zamon kapitalizmi va zamonaviy ishlab chiqarish mushu bozorlardan o'sib chiqqan emasmidi?
Bizda emas, G'arbiy Yevropada bunisi to'liq ro'shan fakt. Bozorni cheklash bekinmichilikdagi nadonlikning alomati. Bu bozor kunlari qaynab tashatdi. Boshqa kunlari ayrim do'konlardan boshqa kichik bozorlar cho'ldarab qolatdi. Bozorlar Uyg'ur etnik hayotining jonliq rasmini sizib beradi. Bozorlarda ko'plab oshbuzul, samsa, parmuda, go'shkirdixona, dora va raxt do'koni, ko'ni qo'lyozma do'koni, saroy, hammam, dang ichiladi. Temirchilar, ot uloq taqilg'uvchilar, pichoq chaqlag'uvchilar, yoymichilar, tibib sunuqchilar, katman sepi sotquchilar, sho'r tuzchilar, oshliq, moy va har xil mata shatovar sotquchilar, ot, kala va qo'y sotquchilar to'plashadi. Ko'p yillik palaj, sunuq yoki saqaymagan kasallar elib kelinadi. Tuxum bozorida rangdor tuxumlarni tutib, ardin chiqqan cho'kallar va bo'ytaq yoshlar tuxum so'qishtirib tonishadi. Danglarga to'ga, ot, eshaklik mehmonlar to'lib ketadi. Arlab zamonaviy tish solg'uvchilar, kiyim tikuvchilar, ustirada choch tushirgichi qator o'ltirgan satrashlar oralarida o'z yoymilarini yeyishadi. Nagan ishkirdan kelib qolgan maymun o'ynatquchilar va ularning ora yeshil kiyingan qizlarni hisoblamaganda, bozorlarning sirtida darvozlar, tik mollaqchilar, maddohlar mahorat ko'rsatdi. Ba'zi bozorlarda dumboq, so'nay chelib to'y o'tkazayotgan, oqatning oldiga qizni ilib ketayotgan to'y qilgan yigitlarni uchirtatdik. U yerlarda anglagan muzikalarimning ritmlari kuchli, o'ziga xos kuylari, muzika puroqlari bor edi. Bu bozorlar yolg'iz ko'ngillik qaynamlarla emas edi. Ba'zida yig'izlar, tutqun jazo, johilona qotillik ko'nglimizni ezatdi. Ba'zida sarang qiyofatlik darvishlarning yalong oyoq, ko'zlarini chakchaytib, qo'llarini osmonga qilgan qisqa nido faryodlari, majnunlik orasiga yoshiringan hikmatlik yumorlari kishini o'ylantiradi. Bugurda bozorga kirish eg'isida Qalandar mahallasiga tushdik. KuchaOvat nahiya bo'lib, u yerda 45 kun turib qoldik. Kuchada tuqqanlarimizning bozori o'tirsidagi qoq sariyi kaynidagi paxta bozorida qo'ri joyi bor edi. Shu yerda bir taxtayliq uyni gilamlar bilan tayyorlab bergan edi. Bu yerda nahiylik hukumat joylashgan Sepil qal'asi bilan daryo orliqida kucha jamasi bor edi. Kucha Yenichi ko'riki, uning yenidagi Madikar bozori, Qaymoq bozori, olti barmoqliq remontchi, mexanik, uzun jo'g'liq cho'ginlarda choy quyadigan, oldida karavatda sozandilar kucha ohangiga nag'ma qiladigan oshbuzullar, Shamalbaq yo'lidagi bog' o'ylilarning sirtqi tomlariga g'ayrib g'urva yo'lovchilar uchun an'ana bo'yicha yasab, ustiga lat tortib qo'ygan, ichiga qetiq, suv quyilgan uyuqchilar o'smirlik diqqatimni tortgan edi. Bundoq uyuq, suv kuplari va qetiq qo'yishni ko'mishdan tortib ko'rib keldim. Bu qadimki karvon yo'lidagi an'anaviy saxovat odati keyincha uzilib qoldi. Kucha paxta bozoridagi qo'roda bizdan boshqa kishi yo'q edi. Uy egalari yezida halliq bog' bo'yida turardi. Urumchi Darul Muallimni putkizgan ikki harbadagi o'quvchilar bilan atam mushu uyda yoshirin uchrashdi. Mehmonlarning oldida kuchaning o'rik qiqi, qetqi, yumshoq, bijoq neni va shakar mantisi qo'yilgan. Men bir g'idiri qetiq bilan darvoza sirtida qarovullik qilatdim. Non olg'ili kirganimda atamning, onamning so'zlarining bir qismini anglab qoldim. Söz 3 viloyat milliy inqilobi, janubda ikki xil kuch ko'rishining avj elish muqarrarligi, yoshlik, bilim, e'tiqod va vijdon ustida boradi. Shundan keyin hayqish ichida bo'lsam-mu, atamga hurmatim kuchaydi. Kuchadan keyin Aqsuda menga ta'sir qilgani, shahardan daryo bo'yiga chiqib ketib etib, harvada atamning menga ustiga oq pancho ko'nglak, ostiga qarishim kelgan bir kishini ko'rsatib,
u shoir Lutfulla Mutallib degini bo'ldi. Men u chaqda Samsaq akam qaynaydi dramasini ko'rgan. Uning she'ridan bir qanchani anglagan yoki o'qigan. Biroq Lutfulla Mutallibning Uyg'ur yangi adabiyotidagi o'rnini to'nib yetmagan edim. Lutfulla Mutallibning keyingi qurbon bo'lishi va jasorati uning shuhratini oshirdi. Albatta, mening qalbimdami shundoq bo'ldi. Aqsu shahridan chiqqanda sal daryo ko'rikini elib ketishga tamshalgan edi. Harvalar kema bilan salga liq to'lgan seriq o'rkashlik daryodan o'tadi. Bizmi harvini kemaga saldik. At kemada harvaga qetiqliq edi. Atning to'limi ho'sharlanib, ko'zlari chakchiyib ketganligini ko'rdim. Tajribalik harvikash va atning bunda qismatga ko'p qitim duch kelganligi aniq. Yo'l bo'yi harvikash Rozaxon bilan qarindoshlarcha yaqinlashdik. U bizni Fayzovat, Xushovatdagi uyida 1-2 kun mehmon bo'lmasak, Qashqarga bormaydiganligini aytib turib oldi. Yo'l bo'yida sho'r buloqda sho'rliq teyiz quduqdan tuzliq suv ichishga to'g'ri keladi ekan. Kishilar uningga sut aralashtirib, sut choy qilib ichsa, tuz selingan sut choydek bo'ladi ekan. Xushovatda Rozaxon semiz qo'yini so'yib, to'lim qizg'in mehmon qoldi. Rozaxonning talabi bilan uning uyida 3 kun turib qoldik. Uningdan keyin harvining etini yangushlab, Fayzovat yo'li bilan bir qancha o'tang manzilni kesib o'tib, tadrijiy buk-baraqsan so'gatlar bilan qo'rshalgan qadimki shaharga, ona diyorga yaqinlashdik. Atam bilan anam o'zlarining va millionlagan xalqimizning qalbini hayajonga soladigan bu azizona Qashqarga yaqinlashganda texim xushal edi. Xo'sh, bugun mushargacha o'qiylik. Diqqatingiz davomida bo'lsin. Xayr, xo'sh, aman bo'ling.